Assalomu alaykum, assalomu alaykum jo'ralar, yaxshimisiz? Sog'liq yaxshimi? Yana bu yerda yana Oybek degan jo'ram turibdi mening. Bundan bir 2 yil oldin bir o'ttik mashina olgan vaqtda mashinaning hammalari klonkasi osilib o'tyapti. Endi mana klonkasini ko'ramiz hozir bu mashina ishiga. Mana bu jo'ram bu mashina bu yana qarang mana. Hozir tufayli молодец, havo setkidi mashina, lekin baribir bir nu tarafi bor da bu mashina. 011 degan nomer qo'ygan mana. Shu ekan boshqa ekan deb chiqib, yo'q shu ekan. Mana mashina ko'rishina qarang. O'ta dahshat. Aynalar тонировка. Do'stim, assalomu alaykum. Qutlu olsun mashinalar. Молодец, молодец. Tufalam, tufalam. Ha. Nereden qaytdingiz, jo'ra? To'ydan. Молодец. Jo'ra, bu mashinalar shu avval bundan 2 yil oldin bir mashina minib berdim, hamma yerga klonkga xotingiz простыня sini o'rab berdi. Endi bunga hali простыня ni o'ramabsizmi? Klonkada turibdi. O, rullar ham ko'payib berdi. Klonkada turibdi-ku hali. Minatli mashina shunday olaman, jo'ra. Asl narsa bu. Asl turi, aslligine gap yo'q, молодец. Sartaroshlikni arkasidan buyursin, buyursin, bizga ham buyursin. Jo'radan sizga bir подарка m bor. Qabul etsangiz. Shu jo'ra uch kishidan shu rulga klonkga o'rab bermaganda shu чехол ni men sizga подарка etaman, jo'ra. Mendan подарка. Turadi o'zi. Ha? O'zi o'rab. Ya turidi, o'zi o'rab turganda toza mashina shunday bo'ladi. Lekin shuni men sizga подарка etacakman. 89 dan nomidan emas bu. Shaxsan o'zim aytyapman mana. Ha? Dindan chiqib yuribmanmi? Yo'q, jo'ra, uncha подарка, jo'ra. Bir nima qarang, birgina marta videoga olib tashlayman, uni xalq ko'radi, lekin boshqa millat etinma. Qani ildiring, qani xudo qarasa. Tuvalam, tuvalam, buyursin, buyursin. Yana xudo xohlasa mashinaning birinchi yana saldoridan yirtib rullarni klonkasini toza чехол qo'yatirmiz. Jo'ra, mendan подарка, buyursin, yaxshi kunlardan minsin. Bizga ham buyurg'ay. O'zi bunda bor ham ekan o'zining nasi. Tigilgan ekan o'zi. Ina, молодец. Ozgina pauza qilib turamiz. Neyse jo'ralar xudo xohlasa подарка mizni ildirdilar. Esa jo'ra buyursin. Rahmat, rahmat. Yaxshi kunlaringizdan mining. Netmasam pichog'imni berib berasan. Чехол ga подарка odam yo'qmi? Чехол ga mana qarang, shu shuncha bolalarning ichida 189 yorib olib bermasmikan, shuni ikkisi uchi chiqarish xudo xohlasa. Bir bola bor, lekin sukut sotib qo'ygan. Kim u? Familiyasi Vaysopmi? Hey, Vaysop bo'lsa u ishonavering. Yaradi shu men ho dedi. Tayyor 3 kishi shu ruldigini olib berdim 15 ming so'mga, 20 ming so'mga dedi. Men o'zim olib beraman deb 500 ming so'm чехол olib bermadi, har narsa manaqa. Pul bo'lmasam qarzga olib beradi.